Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalining obunachilari. Sizlar bilan Sxemos kanali. Hamkorimiz yangi chiqqan kontora, Betantyo kontorasi. Bu kontora yangi chiqdi, shuning uchun yuqib berishi yaxshi bo'ladi. Albatta, o'ynab ko'ringlar, tortib olib, skachat qilib, ilovasi Telegram kanalimizda bor. Xo'sh, bugun biz 21 ochko o'yinida balansimizni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Boshlanishiga 100 sumdan yaratib yotgandik. Hozir biz Dragon bilan o'ynab ko'ramiz. Va bizda hozir yana bir karta ochamiz. 19 ga 25. Yaxshi. Xo'sh, xulas, ushbu kontora juda ham zo'r beradi. Kontora haqida yana bir ma'lumot. Ushbu kontora Milbet kontorasiga o'xshab ketadi, lekin yutuq berishida farq bor. Boy kontora yangi chiqqan paytda yutuqni juda zo'r berib qo'yadi. O'sha paytidan foydalanib soqqani bosish kerak. Xo'sh, biz Dragon bilan o'ynab ko'ramiz. Gapimizni isbotini esa video davomida ko'rib o'tasizlar. Xo'sh. Va biz yutdik. 200 sumdan bosamiz endi. Agar videolarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosing. Keyingi videomiz qaysi o'yinga bo'lishini istasangiz, o'sha videoni, o'sha o'yin nomini kommentariyada yozib qoldiring. Biz o'sha o'yinga albatta video chiqaramiz. Xo'p, bir karta ochamiz yana. 20 ga 26. Yaxshi. Xo'sh, 18 ga 23. Juda ham zo'r. Mana boya aytgan gapimizni isboti, ketma-ket yutuqlarni bizga banglatib beryapti. Xullas, paytdan foydalanib soqqani bosish kerak. Xo'sh. Xo'sh, biroz qotib qoldi internetimiz. Xo'sh, bu kontorada pul solish va chiqarishda hech qanday muammo yo'q. Bemalol pul solib chiqarib o'ynasanglar bo'ladi. Xo'sh. 18 ga necha ochar ekan? Biz to'xtatishni bosdik. Xo'sh, bitar. Xo'sh, 18 ga 19 ochib qo'ydi. Mayli chiqsa yo'q, bitta davom qilamiz. Xo'sh, 9 ga yana bir karta ochamiz. 18 to'xtatishni bosamiz va biz yana yutqazdik. Mayli chiqsa yo'q, bitta davom qilamiz yana. 10. 7 ochdi, mayli. Yaxir jamoa 6. Xo'sh. Endi to'xtatishni bosamiz. Raqib jamoada tuz. Va bizda ajoyib g'alaba, ishonchli. 100 ming so'mga tushiramiz garovimizni. Xo'sh, 14 23 bo'lib ketdi. Mayli chiqsa yo'q, yana bitta davom qilamiz. Xato bosib bordim. Mayli. Biz yutdik endi. Bizda yana g'alaba. Balansimiz 2 million 500 ming so'mga yetishi bilan o'yinni to'xtatamiz. Xo'sh, 400 ming so'm stavka qildik. Mayli, yana bitta karta ochamiz va tuz ochib qo'ydi. Chiqsi yo'q. Yana bitta 7. Yaxshi. Hech bo'lmasa pulimiz qaytdi durang bo'lib. 7. Mayli, yaqin jamoada 23. Xo'sh, biz 100 ming bitta 100 ming so'mlik garovimizda g'alaba qozonsak bo'ldi. To'xtatish. Mayli, chiqsi yo'q, yana bitta davom. 7 18 endi to'xtatamiz. Va ajoyib g'alaba. Balansimiz 2 million 500 ming so'mga chiqdi. Shu yerda video to'xtatamiz. Hammaga omad, rahmat, salomat bo'linglar.